Qiziriq tumanidagi Yangi hayot mahallasida tuman oila va xotin-qizlar bo'limi tomonidan xotin-qizlar faollari va o'g'li ayollar harakati ishtirokida sumalak sayli tashkil etildi. Unda shu mahalladagi keksa yoshli onaxonlar va yoshlar ishtirok etdi. Tadbirda doshqozonda malaklar oshi sumalak tayyorlandi. Mana o'tovlar qildik qadimiy, sumalaklar pishyapti qozonlarda, osh tarqatilyapti. Mana shu Yangi hayot mahallasi xotin-qizlar faoli bo'lganimdan faxrlanaman. Bu hurmatli muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan bu lavozim tashkil etildi. Sumalak saylida bahoriy taomlar dasturxonga tortildi hamda milliy kuy-qo'shiqlar, laparlar, kelin salomlar ijro etildi. Bayram davomida mohir qizlarimiz va ayollarimiz tomonidan milliy kiyimlar, qo'g'irchoqlar va kashtachilik ko'rgazmalari namoyish etildi. Bahor bazmayla gül, kırlarıge bahmel yozadır. İntizar bizlerini kütken töngdegi endozadır. Mahallamızda katta şadiyana, Navruz sayılı, sumalak sayılı bulmakta. Osmanımız musaffa, yurtimiz tinç, hamma joylar obod, yurtimizga ko'z tegmasin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Mana yoshlarga, hammaga ko'pdan ko'p imkoniyatlar berilmoqda. Hammani tibbiyot xodimlari nomidan sumalak sayli, Navruz sayri bilan tabriklayman. Zamonlar osha o'tkazilib kelayotgan bu kabi bayramlar biz uchun juda muhim ahamiyat kasb etadi. Ular kishilarga bahoriy kayfiyat va yoshlik shijoatini baxsh etibgina qolmay, milliy qadriyatlarimizni asrab-avaylashga undaydi.